Avatar ko'chatlari nima deyapti? Tomirini bir ko'rib qo'yinglar. Hammaga assalomu alaykum. Uzum ishqibozlari, ayniqsa trendga chiqqan Avatar uzumini ishqibozlari va Lamborghini uzumini ishqibozlari, hozir bugungi videomizda sizlarga Avatar mevasini saqlanganini holatdagisini ko'rsataman. Bugun 10 dekabr 2025 Bu yil. Hali premium klassdagi uzum emas. Nima? Shira tushgan, kamchilik tushganlarni qo'yganman. Холодильник. Xonadonda nima qilingan holatida endi buni. Nimaga olib kirilgan холодильник ka? O'sha xonadondagi uzum mevasi. Mana shu yutuqdan ham katta ekan. Avatar. Endi qizil bo'lib qolganlari, hali to'liq yetilmaganlari ham bor, lekin kasallik tushgan uzumni man chirib ketsa kerak dedim, chirimabdi. Bular shira tushgan ekan o'zi banda. Ha, shira bor, kamisi tushgan. Ukamiz taniganlar bormi, kommentariyada yozib ketinglar. Keladiganlarga Mevasidan olib qo'yilgan a? Ha. Bu akamga ham hozir berib yuboraman. Keladiganlarga beradilar. Bir donadan bo'lsa ham qishda mana Avatardan uzumlardan yeysan. Mana, bismillah. Mana Lamborghini. Uzumni eng oldilarini qo'yganman. Mana. Bittasini olib beraveray. Avatar qaranglar mana. Endi to'kilyapti mana, shira tushgan, boshqa bo'lgan. Ha, Lekin, o'zi kasal degan uzum ekan. lekin chirib ketmaganda mana. Holat zo'r turibdi-da mana. Свежий ligi, yesa ham karsillab. Qattiq. Ha. Teb beraymi? Deb ko'rsatib bering. Bitta uzib beraymi? Mana. Chiq, uzilishini ko'rdilaring? Ha, bismillah. G'irtillashdan sezyapsizmi? Qattiq turibdi mana. Hozir paytda kilosi 100 ming so'm atrofida. 100 ming so'm. Avatarlarki. Maniki finger ham eng kami 50 ming so'm ekan, u yog'i ketyapti ekan. Ko'rinishiga, sifatiga qarab. Kami 50 ming. Bu Halloween ha mana bu. Bu Halloween. Halloween ham olib ko'rsatib qo'ying. Bular yangi nishona bular ha, bu haligi bu yilgi yangi hosillar. Bu nishona hosil. O'zi bu chillik uzum. Baylar orasida qolib ketgani uchun nima qilganmiz mana. Bu sal yumshabdi, lekin bu o'zi ha, lekin ezilib ketmagan. Yesa bo'ladigan. Ta'mi shirin, bu o'tkir bo'ladi. Shakari baland bo'ladi. Urug'siz kishmish uzum hisoblanadi bu ham. Ha? Keyingisi mana Lamborghini. Lamborghini ko'pchilik so'rayotgan. Buni ko'chatidan yo'q lekin. Ha, ko'chat qolmadi. Ko'chat qolmagani mevasi bor. Urug'i yo'q, qaranglar. Ko'pchilik hali bizga kelib ham hali qolib ketganlar deyishdi, taxir ekan deyishdi. Mana uni yeb ko'rishsa, bu haligi g'arq pishgan paytida. Yani bular pishgani olinganligi uchun ha, o'zi rangi ham bilinib turibdi-yu. Pishgan olingani uchun bular davolasi o'zgarib turibdi. Mana. Avatar. Ko'z bilan Telefonda ham ko'rsangiz, uncha katta ko'z ko'rinmayapti. bilan, ha, ko'z bilan ko'rsangiz dahshat katta, nima? Ular hozir bitta gugurt qutiga qo'ysa, haqiqatda gugurt qutini yopadi. Barobarda bular. Ha. Qadrdonlar, bularni avatarlarida va mahalliy uzumlarida 11 xil turidagi navlarda sortlari bor, ko'chatlari, 1 yosh va 2 yoshliklari. Sizga berib yuboray endi. Ana shu keladiganlarga berasiz. Keladiganlarga beraman, bo'ldi, gap so'z yo'q. Ana shu videoni ko'rib kelasizlar, faqat endi hisobga olinglarda, bu 2 kun, 3 kunda bu uzum qolmaydi. Faqat avatardan ko'chatlari bor. Avazxon akam o'zimizni sherigimiz. Biz ishni birga boshlaganmiz. Mana shu boshda beraveray. Lamborghini. Lamborghini. Hali deniyda qachon qo'yilgan edi bu? Oktyabrda boshida 10-sigacha qo'yganmiz. Даже undan ham oldin. Oktyabr bosh qo'yilgan, ya'ni 2 oy bo'ldi-da. 2 oy bo'libdi. Yana turaverardi bu endi katta partiyada uzum olib kirilgan edi. O'sha uzumlar tugagani uchun, холодильник o'chirish bo'lib qolgani uchun nima qilindi? Buni ham olib Ha, chiqildi. olib chiqib qo'yildi. Mana shu turaveradi. Hozir harorat o'tib qoldi. Ha, uyni ichi ham muzday ekan, turaveradi. Qadrdonlar, saqlasa ham bo'ladigan. Buni kasallik tushirmasdan chiroyli qilib bog'da yoki uyingizda sifatli qilib qarab saqlasangiz, bundan ham ko'ra ha, sifatli turadi, ha, xudo xohlasa. Zo'r turadi. Buni ko'chatlaridan bor, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa yetkazib beramiz. Salomat bo'linglar. Qadrdonlar, bugun 10 dekabr. Uzum ko'chatlari zakazlar to'g'irlab tayyorlayapmiz. Mana 4 ta viloyatga: Namangan, Buxoro, Qashqadaryo, Andijonga tayyorlagan pochtalarimiz ketyapti bugun. Yana naryoqda ham bor, yana teplistamizda ham. Xullas, bir 10 ta odamga ko'chatlar tayyorladik. 11 xil uzum sortlari bor bizda, yangiliklar. Avatar, manikyur, finger. Avatarda narxini aytmayapsiz deyishyapti. Avatar 1 yoshlik, сортировка bo'lgan, yaxshisi, tomiri zo'rlari 40 ming so'm qilib beramiz. Manikyur fingerlarimiz 30 ming so'm. 1 yoshlik bular. Bag'i ketaveradi. 10 ming, 15 mingliklari ham bor mahalliylarda, naviga qarab. Xullas, 1 yoshlik ko'chat, tomirlari o'ta zo'r mana. Ko'ryapsizlarmi? Shunaqa qilib pochta orqali jo'natib beryapmiz. Ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar.